Hamma gaz, assalomu alaykum do'stlar. Big Size Etkiz kanali va doimgidek men Aliman. Ba'zi bir shovqinlar uchun uzr so'rayman. Videomiz ikkita bo'limga bo'linadi. Qisqasi, onlayn internetdagi savdo va onlayn va offlayndagi muammolar, uchrashib mumkin bo'lgan muammolar. Videoni bekorgaman. 60 dollarlik startup deb nomlamadim. Bu haqda ham hali videomiz davomida bilib olishingiz mumkin. Videoni iloji boricha qisqaroq qilmoqchiman. Sizda ham o'zimda ham vaqtimda ekonom qilish uchun. Xo'p, mayli. Onlayn internetdagi savdo dedim, ya'ni bu sohaga men endi jiddiy kirishmoqchiman, xudo xolosa nasib qilsa, chunki bir vaqtlar Rossiyada ham shug'ullanganman va daromad yaxshi bo'lgan. Endi ayrim oilaviy sabab, shaxsiy sabablarga ko'ra chiqib ketganman. Keyin O'zbekistondaligimda qaytishga imkon bo'lmadi va Turkiyaga ketdim. Turkiyada qaytadan yo'l qo'ymoqchi bo'ldik, afsuski mutaxassislarimiz tufayli bu o'sha muammolar kiradi o'zi. O'sha onlayn savdoda qilish uchrashi mumkin bo'lgan, keyinchalik buni bilib qo'ygansiz ma'qul, onlayn savdoda sizga xalaqit qilish mumkin bo'lgan muammolardan biri bu mutaxassislar, ya'ni o'sha sherikchilikda komandani qilayotgan bo'lsangiz, misol uchun bir komanda o'sha tovarni oladi, ikkinchi komandaga jo'natadi, ikkinchi komandaning vazifasi sotib, ma'lumki pulni qaytarib jo'natish. Ma'lum foydasini o'zini qisqasi foizini olib turib, qolganini jo'natib yuborish bo'ladi. Endi mana shu yerda mutaxassislar muammosi bor, ya'ni agar siz kelishgan mutaxassislaringiz rus tilini bilmay turgan bo'lsa, mutaxassislar bilan qilmaganingiz ma'qul. Chunki shunday odam topingki, rus tilini bilsin. Qisqasi bir narsani bilamizki, misol uchun qo'pol raqobat aytayotgan bo'lsak, uylanganlarga shunday tavsiya beriladi. Boyda qizi sepi bilan, kambag'allikni ko'rki bilan deydi. Bu yerdan xuddi shunga o'xshash narsa bor, ya'ni bor narsani yo'q qilib ko'rsatayotgan odam bor, yo'q narsani bor qilib ko'rsatayotgan odam bor. Ya'ni aldashni men nazarda tutmayapman yoki haromni nazarda tutayotganim, shunchaki tovar kelganda tovarni to'g'ri tushuntirib bera olib, to'g'ri yetkazib bera olsa o'sha xaridorga, o'sha odam obязательно oladi. Endi o'sha to'g'ri yetkazib bera olmagandan keyin, muomala qilish bilmagandan keyin, til bilmagandan keyin tovaringiz albatta o'tirib qoladi. Bizda shunga bog'liq muammolar Turkiyada ko'p bo'ldi, ya'ni o'sha bu yerda kelishgan sheriklarimiz til bilmaganligi tufayli, ko'pchilik rus tilida murojaat qilganligi tufayli tovarlarimizni qisqasi egalariga yetkazib bera olmadik. Aniqrog'i o'sha mutaxassislarimiz gaplashib to'g'ri muomala qila olmagan, narxini kelisholmadik deb xullas har xil bahona qilishdi, lekin tushundimki til bilmaganligi tufayli, muomala qilish bilmaganligi tufayli qisqasi muammo bo'lgan. Shuning uchun buni zametkaga olib qo'ying, ya'ni o'sha mutaxassis albatta rus tilini bilsin, hech bo'lganda rus tilini bilsin. O'sha sotish uchun oila a'zosi bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Qisqasi birinchi o'sha uchrashi mumkin bo'lgan muammolar shu. Endi ikkinchisi, men 60 dollarlik startup dedim AliExpress'dan, ya'ni men o'zim onlayn biznesga xudo xohlasa o'tmoqchiman, shunchaki testlar uchun boshlanishiga 60 otib ko'rdim. Endi to'g'ri 60, 60 dan sal ko'proq bo'lsa kerak. Qisqasi test uchun otib ko'rdim va ushbu qanaqa mahsulotlar zakaz qildim, qanday ketish haqida ham xudo xohlasa nasibli kanalda videolar bo'ladi va yana bir narsa, xudo xohlasa kanalda doimiy dunyo bo'yicha eng ko'p sotilayotgan tovarlar haqida ma'lumotlarni olib borasizlar mendan keyin, chunki bu narsaga jiddiy kirishmoqchiman. Shu paytgacha qo'l uchida urib kelayotgandim, endi jiddiy kirishmoqchiman. Dunyo bo'yicha eng ko'p sotilayotgan tovarlar dunyoda va O'zbekistonda qanday ketyapti, shular haqida xudo xohlasa kanalda ma'lumotlar bo'ladi. O'zim nimalar zakaz qilganligim haqida aytib o'tganimdek alohida video bo'ladi. AliExpress bilan savdo qilish uchun minimal kichikroq pul otib test qilib ko'rishingiz mumkin. Har holda birovlar tajribasidan foydalansangiz kamroq yo'qotish bo'ladi. Test qilib ko'rishingiz degani, menda har holda doim ishlab yurgandan ko'ra ozroq 2-3 ta loyihaga pul tikayotgan bo'lsangiz, menimcha yomon bo'lmaydi. Men hozir AliExpress haqida aytayapman konkret, o'sha 60 dollar hech bo'lmaganda 50 dollar bo'lmasa 100 dollar tikib turib, AliExpressdan narsa olib turib, uyingizda ham misol uchun chet elda yurgan aka-ukalarimiz bor, opa singillarimiz bor, qisqasi misol uchun Rossiyada bilasizmi, Turkiyada bilasizmi, shunchaki o'sha Visa karta ochib yoki WebMoney orqali tovar sotib olib, uyingizda adresini ko'rsatsangiz, uyingizda ham sotishi mumkin. Farzandlaringiz bo'ladimi, singillaringiz bo'ladimi, ukangiz, akangiz bo'ladimi, qisqasi sotib, qisqasi kamroq pul jo'natasiz, o'sha pulni narada olib qo'yib yana aylantirish imkoniyatingiz bo'ladi demoqchiman. Bu shunchaki tavsiya, hamma o'zi biladi. Men nima tovarlar sotganligim haqida aytib o'tganimda hali alohida video bo'ladi. Keyin yana bir narsa, men nima uchun internet biznesga qiziqib berilayotganligim sababi, chunki bunda imkoniyat katta. Afsuski mutaxassislar tufayli muammo bo'ladi. Menda qanday muammolar bor? Misol uchun o'zim savdoda ishlaganman. Avvallar misol uchun Rossiyadaligimda bizda ham qisqasi tovarlar haqida tajribalar bor.
tavarsatay turgan bo'lsa edim, masalan, men xudo shukr to'g'ri xush muomaladik deydi. Klinika to'g'ri muomala qilib qilishni bilish kerak. Xush muomala bo'lib turgan bo'lsa, tavaringiz to'g'ri muomala qilib, to'g'ri tushuntirib berib, chiroyli qilib tasvirlab bersangiz, qisqasi, borini ko'rsatib berosangiz, klient obyektivni oladi. Men o'zim ishlaganman. Menda xudo shukr tavarni sotishda muammo bo'lmagan. Tavar jo'natib turishsa, xudoga shukr. Lekin hozir o'zim qilmoqchiman shu narsalarni, shuning uchun uchrashish mumkin bo'lgan, uchrayotgan muammolar haqida kanaldan videolar xudo xohlasa ko'rasiz. O'zbekiston internet magazinlariga kirib ko'rdim. Talabga unchalik talabga javob bera turgan darajada emas, chunki reklama qilingan ba'zi bir saytlarga ham kirib ko'rdim. Talab va'da berilgan narsalarda undan biri yo'q, masalan, shikoyatlarda ham ko'rdim, zakaz berilganlar. O'sha rus bolalardan 5-6 tasini otsivini ko'rdim, ya'ni zakaz bergan va zakazi yetib kelmagan, puli ham uxlab ketgan qisqasi. Shunaqa shikoyatlar bor ekan. Qisqasi, xo'sh, AliExpressda qanday savdo qilishni bilmayman-ku, qanday zakaz qilib olaman deyturganlar uchun sizda bo'lishi mumkin bo'lgan muammolar WebMoney orqali bo'ladimi, Visa karta orqali bo'ladimi, qisqasi, shunga o'xshash muammolar bo'lib turgan bo'lsa, kanalda hammasi haqida video topishingiz mumkin. AliExpressda registratsiyadan o'tishni xohlasangiz, ushbu videoni qoldiraman, videoni oxirida o'sha videoni ustiga bosib, AliExpressda registratsiyadan o'tish degan videoni bosib, registratsiyadan o'tishingiz mumkin. O'sha qisqasi yana bir narsa, o'sha ssilka bo'yicha o'tsangiz, sizga ham menga ham 4 dollarlik qisqasi sovg'a beriladida i komandlik bonuslar xudo xolasi ochiladi. Yangi bu xizmat avvaldan bor edi, orada 1 yil qolgani qaytadan paydo bo'libdi. Ya'ni men sizga taklif qilganligim uchun va siz yangi foydalanuvchi bo'lganligingiz uchun, ya'ni bundan sizga hech qanaqa minus yo'q, menga ham hech qanaqa minus yo'q, shunchaki ikkalamizga ham birga AliExpressga bir-birimizga taklif qilganimiz uchun bonus beradi. Shuning uchun ushbu ssilka bo'yicha registratsiya qilsangiz, sizga ham menga ham qisqasi bonus bo'ladi komandlik. Xo'p, mayli, keyingisi. Yuqorida aytib o'tgandek, sizni qiziqtirish mumkin bo'lgan yoki uchrashish mumkin bo'lgan hamma savollaringizga kanalda javob bor. WebMoneydan registratsiyadan o'tish bo'ladimi? U haqida ham kanalda video bor. Kompyuterga aloqador, hamma qisqasi internetga aloqador, sizda uchrashish mumkin bo'lgan muammolarga aloqador, o'sha oddiy foydalanuvchi yo'lda uchrashish mumkin bo'lgan muammolarga aloqador videolar kanalda bor. O'sha videolardan foydalanishingiz mumkin agar kompyuterda shu bilan ozroq jiddiyroq shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, ya'ni asosiy ishingizni tashlamasdan shu bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz. Kanalimizda bir necha kategoriyalar bor: kompyuter, internet, psixologiya, ingliz tili va endi mana qo'shilib ko'rib turibsiz, onlayn savdo, onlayn biznes va nasib qilsa asta-sekin onlayn va offlayn haqidagi farqlarni aytaman, qaysi birida qancha daromad va hokazo. Hamma sohani albatta o'zining mutaxassislari bor, o'zining mutaxassisi albatta ancha kattaroq pul qozonadi. Xo'p. Qisqasi, ushbu videomizdan menimcha hammasi tushunarli bo'ldi, ya'ni biz 60 dollardan boshlaymiz, qancha vaqtda qancha pulga aylanadi. Buni har xudo xolsa kanalimizda testlardan ko'rasiz. Bu haqiqiy testlar haqida bo'lyapti. Va internet magazinlarga kelib turgan bo'lsak, aytib o'tganimdek, narxlarda ancha katta farqlar bor. Men sizga oddiy misol keltiraman, men o'zim qisqasi kelganimda shoshilinch bo'ldi. Turkiyadan kelganimda bitta Wi-Fi router oldim. Menga 270 ming deyishdi. Qisqasi, yo'q, men o'zbekchilik tushirib 250 mingga oldim. Shoshilib turgan edim. Uyga keldim, qandaydir bir xayolimga kelib qoldi. Sira kirib internetdan tekshirib ko'rdim shu routerni. O'rnatishdan oldin tekshirib ko'rsam, narxi, asl narxi 110 ming so'm ekan. Rossiyadagi narxi ham, AliExpressdagi narxi ham. Raznitsa katta, endi ularda arendasi bor. O'ziga yarasha, xullas, xizmatchilari bor, sotuvchi, qisqasi shuning uchun narx ko'tarilib ketgan deb hisoblayman. O'zining narxidan 2 barobar. O'zining narxi 110 ming, menga sotgan narxi ko'pchilik bor tortishmay olib ketadi 270 mingga. Mo'g'on narxi 250 ming bo'lay turgan bo'lsa, ustiga 140 ming qo'ygan. O'zidan ham ko'p qo'yib yuborgan. Qisqasi, insof bilan qo'yilay turgan bo'lsa, AliExpressdan tovar sotib olinay turgan bo'lsa, bemalol sotish mumkin. Men zakaz qilgan tovarlar haqida hali xudo xolisa alohida video qilaman. Qancha sotib oldim, qanchada yetib kelganligi haqida. Qisqasi, o'zlaring vaqt sarflamasdan ushbu videolarni kuzatib borsalaring, tajribalardan qisqasi qilinayotgan testlardan vaqtlaringni tejab qolishda foydalanishlaring mumkin. Hozircha men tavsiya qilmoqchi bo'lgan narsam, tovarlardan biri korset hisoblanadi. Dunyo bo'yicha juda katta miqdorda sotilyapti, chunki umurtqa pazvonochligida muammosi borlarga kerakli ekan. Ikki xil bor: Boeingga va Bellga. Ushbu tovarlarga ham, men zakaz qilgan tovarlarga ham ssilka videoni izohidan topasiz va bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Registratsiyaga aloqador, qisqasi, hammasiga aloqador videolar kanaldan topasiz. Masalan, AliExpressdan registratsiyadan o'tish uchun elektron pochta kerak bo'ladi. Elektron pochta ochish haqida ham video bor kanalda. WebMoney haqida ma'lumot kerak bo'layotgan bo'lsa, WebMoney haqida ham kanalda video bor. Visa karta registratsiyadan o'tish menimcha qiyin emas, Turkiyadan qayerdan emas, faqat yaxshiroq tushunib oling, chunki ba'zi birlarida
o'zini bir ahmoqona shartlari bor, 5 yildan kechib olasiz tiqqan pulingizni. 50 dollar bilan 100 dollar bilan shunaqa ahmoqona shartlari bor. Turkiyada ba'zi bir shunaqa banklar bor, tiqqan pulingizni qanchaligini ahamiyati 5 yildan keyin olasiz. Qisqa shunaqa muammolarga uchramaslik uchun batafsilroq surishtiring. Misol uchun men endi faqat onlayn narsalar haqida sizga aytishim mumkin, ya'ni o'sha WebMoney bo'ladimi, AliExpress bo'ladimi, ular haqida kanalda video bor. Shunchaki agar misol uchun ularda qiynalaman men yoki pul to'ldirishni bilmayman deb turgan bo'lsangiz, shunchaki oddiy Visa kartadan foydalanmoqchi bo'lib turgan bo'lsangiz, buni yaxshilab surishtirganingiz ma'qul deb tavsiya qilaman. Qisqasi, bugun aytmoqchi bo'lganlarim shu edi. Ushbu videodan hozircha faqat 2-3 ta video qoldirsam kerak, ya'ni WebMoney haqida, AliExpress registratsiyadan o'tish va qisqasi kerak bo'lib turgan Gmail haqida videoni oxirida qoldirishim mumkin. Startup haqida menimcha aytdim. 60 dollardan boshladi, xudo xolsa qanday ketayotganligini nasib qilsa ko'ramiz. Onlayn testlar doimiy xudo xolsa kanalimizda bo'ladi. Pulni ekonom qilish bo'yicha ham aytgandim, AliExpress xaridlardan pulni ekonom qilish haqida ushbu seriya haqida ham sizga qoldiraman. Qisqasi, birgalikda komanda bo'lib, xudo xolasa hamma o'zini testini ko'rishi mumkin. Men o'zimda Telegramdagi guruhimda bekorga yozib yurganim yo'q, ya'ni o'sha siz ham o'zingizni sotgan tovarlaringiz qanday ketayotganligi haqida yozib turishingiz, xulosalarimizni o'rtoqlashishimiz mumkin. Ya'ni o'sha ham fikrlarni topish uchun hammasi birgalikda o'sha bir-birini tajribasidan foydalanib, vaqt yo'qotmaslik uchun. Savollaringiz bo'lib turgan bo'lsa, tortinmanglar, kanalga obuna bo'ling. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, videoni baholang va qo'ng'iroqchaga bosib, yangiliklar o'tkazib yubormaslik uchun. Xudo xolsa bundan keyin kanalda doimiy yangiliklar bo'ladi. Navbatdagi videolarda ko'rishguncha do'stlar. Xayr.